Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz uz YouTube kanalimiz a'zolari hamda kanalimizning aziz mehmonlari. Bugungi videoyimiz ko'rib turganlaringizdek Qo'rg'ontepa yo'lida maydon mahallasidan bo'lyapti. Sotiladigan sotiklardan yana birini sizlarga e'tiborlaringizga havola qilamiz. Eng asosiy e'tibor beriladigan narsa mana shu katta yo'l yoqasida hamda qabr joylashgan har doim duo qilib o'tadigan qabrimiz xuddi o'sha qabrda to'g'risida Tupik ko'chadagi xonadonda 8 sotik yer sotiladi. Marhamat, video davomida ko'ramiz. Ko'chaga kirib borganimiz sari maydon 1-ko'cha 145-chi xonadon ekan. Marhamat. Xo'p, birinchi bo'lib e'tibor markazimizni tortadigan narsa yo'lni yoqasida ekanmi, lekin tupik ko'cha ekan. Yo'l qanday bo'ladi sotib olingandan keyin deyishingiz mumkin. Mana shu darvozani o'rnida, xuddi shu darvozani kengligida yo'l beriladi oxirigacha va sotiladigan yer mana shu sotikda oxirida. Jami 24 sotik, lekin undan 8 sotiga sotiladi. Daraxtlar o'ziga yarasha, ko'ryapsizlar, ancha eski daraxtlari bor. Undan tashqari o'riklar ham rosa baquvvat kuchga kirgan meva qiladigan vaqtda suv eng menga yoqqan tarafi suv juda ham qulay ekan sug'orish. Endi bizda qishloqchilik albatta dehqonchilik qilish uchun mana bunaqa qora ekin ekasimi yoki bir daraxt ekasimi birinchi navbatda suv kerak bo'ladi. Mana shu biz men yurib ketayotgan joydan demak 3,5-4 metr kenglikda 4 metr kenglikda 4-4,5 metr bo'lsa kerak. 4 metr kenglikda yo'l beriladi. Mana shu daraxtlar ham kesib yuboriladi. O'sha odamga sotik sotiladigan odamga yo'l ajratiladi. Ketdik. O'sha ajratilgan yo'l bo'ylab ketyapmiz. Demak, bu yerda ko'plab daraxtlar bor, o'rik, xurmo. Demak, mana o'sha sotiladigan joyga yetib keldik. Sotiladigan yer mana shu yerda oxiri bo'lgan joy. Biz kelgan yo'l demak o'sha 4,5-5 metr yo'l ajratiladi darvozaning kengligida. Xuddi o'sha joydan yurib keldik. Ko'ryapsizlar, bog' tiklab qo'yilgan, uzum mevaga kirgan, sotilgan ham. Xudo xohlasa, kelib kimga nasib qilsa ham albatta bu yerdan daromad topadi. Agar yer maqsadida ekin maqsadida foydalansa ham katta daromad topadi. Orqadagi demak binoga e'tibor bermaysizlar, chunki bu bino ancha eskirgan va binoni yerda egalari binoni ko'chirib boshqa tomonga o'zlari uchun imorat solishar ekan. Shuning uchun ichidagi materiallarni ham jam hammasini yig'ishtirib boshqa joyga ko'chirishar ekan. Men hazillashib ham qo'ydim, ichida bunaqa devorlar qalinligidan ichida birorta bobolardan qolgan oltinlar bo'lsa kerak deb. Sizlar nima deysizlar? Kommentariyada kutib qolaman fikr munosabatlaringni. Va mana shu yerda oxiri. Demak, bu burchak ozgina qiytiq joyi bor. Agar mobodo o'sha sotib olmoqchi bo'lgan xaridorga mana shu burchak yoqmasa, qiytiq bo'lib qoldi desa, qiytiqni tashlab ketib, bu tomonga 8 sotik hisoblab berishar ekan. Ko'rib turibsizlar, o'rik daraxtlari ham bor, lekin eng asosiysi bu tomonda ham yo'l bor. Bu tomonda suv yo'li bor. Hozir mana birgalikda ko'ramiz. Suv yo'lidagi teraklar lekin o'sha sotik bilan baravar sotilmaydi, bular sotib bo'lingan. Xo'p, bu chekkasini birgalikda ko'ramiz hozir. Demak, bu burchak tomondamiz. Olmalar ko'ryapsizlarmi mana? Haligi nima deydi? Yaxshi olma ekan, intensiv olmalar ekan, atlas olma va daraxtlar, o'riklar ham hammasi joy-joyida. Mana shu devor, demak, qo'shni bilan chegara hisoblanadi. Mana shu devordan bu tomoniga qarab 8 sotik hisoblanadi. Mana shu devor hamda bu devor hisoblanadi. Shundan 8 sotik o'lchab beriladi xatlab va o'sha kadastr hujjati ham mana shu joydagi onaxonni nomidagi onaxon hayotlar va o'zlari rozilar mana shu sotikni sotilishiga bu sotikni sotib qolgan pulga demak imoratni tiklab yana boshqa bino tiklashmoqchi. Mana olmalarni ko'ryapsizlar kattaligini. Bexilar mana pishib yotibdi. Manatda xurmolar bor ekan, juda ham ajoyib. Olmalar ham bir chiroyli atlas olma ekan, 5 yulduz. Xurmolar ham ramashkasi ham bor ekan ichida, oddiy xurmo ham bor ekan, prostoy deymiz. Xo'p.
Demek mana şu joydan boshlab 8 sutik hozirgi ko'rsatgan devorimdan boshlab 8 sutik o'lchab beriladi. 8 sutik o'lchab berilganda mana bular o'sha ko'katlar, har xil narsalar ekishyapti. Demek sotiydi uzunini ko'ryapsizlar. Mana mashatgacha taxminan mana chamamda taxminan mana shu joygacha keladi. Agar aniq o'lchamlari kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta qiziqib qolgan bo'lsangiz, xaridor bo'lsangiz, kelsangiz, birgalikda o'lchaysizlar uy egasi bilan, o'sha yer uchuvchilar bilan, mana kadastrdagilar bilanmi? Mana taxminan mashatgacha kelsa 8 sotik hisoblanadi. Buning ichida mana shunaqa xurmolari ichida qolar ekan. Endi eng asosiy narsasiga yetib keldik, oxirida narx qancha ekan. Xo'p, mehrni narxi yo'q, lekin mana shu yerning narxi bor ekan. 13 ming AQSh dollari qolgani kelishiladi. Menga aytilgan narxi o'sha 13 ming AQSh dollariga sotamiz deb aytishdi va qolgan narsani bemalol qo'ng'iroq qilib, mana shu pastdagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zlaring kelishib olishlaring mumkin va albatta qo'ng'iroq qilganingizdan keyin bizi videoyimizdan qoniqmasangiz ham, qoniqsangiz ham baribir kelib o'z ko'zingiz bilan ko'rib, o'lchab ketganingiz boshqa bo'ladi. Albatta tashrif buyuring. Maydon 1-ko'cha 145-uy va pastdagi telefon raqamlari. Sizda ham agar sotiladigan biror narsa bo'ladigan bo'lsa, qishloq sharoitida Xonqiz uz YouTube kanaliga murojaat qiling va albatta bozoringizni bersin deb qolamiz. Salomat bo'ling.